Assalomu alaykum hurmatli YouTube kuzatuvchilarimiz. Bittadan oldindan aytamiz, sizlar uchun mana shunaqa changlarga tushib, mehnat qilib, sizlar tushunishlaring uchun video qilyapmiz. Like'ni bosib qo'ying. Mana Kalsomizda qulay lokatsiyada xon-makon loyihasi asosida qurilayotgan ko'p qavatli xonadonlarimizni kotlovan ishi uji oxiriga yetkazib borilyapti. Mana mutaxassislarimiz assalomu alaykum Asror aka. Assalomu alaykum. Sizlarga to'liq ma'lumot qilib berishga harakat qilyapmiz. Aka, munchalik bu chuqur bo'lib ketibdi kotlovan. Bu kotlovanim, bu uyimiz renovatsiya asosida quriladigan uyimiz. Ko'p qavatli xonadonlar, ha? 2 qavatli avariyniy holatni buzib, o'rniga 10 qavatli jahon standartiga to'g'ri keladigan uy qurilyapti. Shuni hisobiga aka 6 metr 10 santimetr dedingiz, shuni hisobiga qurilgan. 10 metr 10 qavatliligi uchun u podushkani ya'ni baquvvat qilishlik uchun shu darajada kovlanyapti. 610 kotlovan kovlanib, 3 metr обратный засыпка ekiladi. Do'stlar, bu yangi xonadonlarimizni bitta zo'r tarafi lokatsiyasi zo'rda. Buni qaranglar, mana bu tomondan ham ko'cha qilib qo'yishibdi. Bemalol ertaga xonadonlar qad rostlanganida kelib, o'z xonadoningizga mana shu joylarda parkovkalardan ham muammo bo'lmaydigan akalarimiz bilan gaplashdik. Avtomobilingizni qo'yib bemalol kirishingiz mumkin. Mana bu tomoni sanoat kollejiga chiqadigan ko'cha. Bu tomoni o'sha mana Kalsoga olib chiqadi. Ulgurib qolinglar, mana sizlar uchun YouTube'da to'liq bo'lyapti. Aka, bu xonadonlarimizni o'sha sotuvlari qanaqa bo'lyapti? Oylik to'lovlari qanaqa bo'lyapti? Kimlarga beriladi? Bank orqalimi, halol nasiya orqalimi? Shu haqida ham to'liqroq ma'lumot berib yuborsangiz. Keyin bu xonadonimizning atrofida nimalar bor? Bog'cha bormi, maktab bormi? O'zi ko'pchilik biladi, yana bir eslatma yoki Rishtonimizga o'qituvchilar boshqa joydan kelib ishlayapti, doktorlar ishlayapti. Shular ko'rib, men shu yerdan olib qo'yay. Ko'pchilik ijarada turibdi. Do'stlar, ijarada turayotgan 5 ming 10 ming dollar puli bor odam ham kelib nima qilsa bo'ladimi? Oylik to'lovlari qanaqa? Oy boshlang'ich to'lov necha pul to'lash kerak? Boshlang'ich to'lov jami summadan 25% oldindan to'lov bor. Qolgan summani 36 oyga bo'lib beramiz foizsiz. Do'stlar, mana akamiz aytgandek 25% ni to'lab, ijaraga to'layotgan xonadoningizni puliga mana shu joyda oyma-oy to'lasangiz, 1 yil davomida bitirib beriladimi? Xola, yaxshimisizlar? Sizlar 1 yil davomida bitirib beriladimi bu? Rahmat, xola. Aka, xudo xolasa. Xo'p, 27-yilda 4-choragiga bitadi, odamlar ko'chib o'tishadi. Demak, dekabrgacha bitadi. Endi oy mana 25% oldindan to'lov dedik, 36 oyga bo'lib berishga beriladi dedik. Oy endi bu kvadraturasi necha pul ushbu xonadonimizda? Bir kvadrat metri 7,5 million. 7,5 million so'm. Hop. Shu 7,5 million so'm. Bir kvadrati 7,5 million so'mdan. Do'stlar, mana yon atrofida mana Kolokolchik bog'chasi, mana 27-maktab, mana qanchadan qancha Rishtonimizdagi ulug'larni, qanchadan qancha akalarimiz, opalarimiz o'qigan Topvoldiyev maktabi, mana Kolokolchik bog'chasini yonginasida qad rostlayapti. Mana bu proyekt loyihalarni ham bir ko'rsatib qo'ying mana. Mana shu ko'ringandaqa uylar tushadimi aka? Xuddi shunaqa tushadi. Xuddi shunaqa uylar tushadi. Ko'ringlar, mana balkonlarigacha bo'lar ekan. Tezda ulgurib qolinglar. Sotuv ofisimiz qayerda deganlardan bir fursat o'taylik. Marhamat, sotuv ofisimiz Kolokolchik bog'chasining ro'parasida. Mana shu joyda kelishsa, xalqimiz. Kelishsa, bemalol mana shu yerda shartnoma tuzishaveradi. Aka, xonadonlarimiz daringa kiraylikmi? Xarid qilganlar bo'lishdimi o'zi? 40% uyimiz sotilib bo'ldi. 40% uyimiz sotilib bo'ldi. Xo'p. Do'stlar, akamiz aytgandek, mana o'sha xonadonlarimizni 40% sotib bo'linibdi. Boshqa joylardan kelib, bu joyda xonadonlarimiz tugab qolgandan oldin tezda harakatingizni qilib, xonadonlaringizni band qilsangiz bo'ladi. Mana sotuv ofisimizda sotuv ustozlarimiz ishlashyapti. Kelib xonadonlaringizni band. Aka, hujjatlari haqida bir mana to'liq hujjatlarimiz. Xo'p. Viloyat hokimi qaroridan boshlab hamma hujjatlarimiz joyida. Endi birinchi o'rinda hali boya aytganimdek, butun 2 qavatli avariyniy holatdagi domni buzib, uni o'rniga uy quryapmiz. Uni hech qanaqa hujjatsiz, bu hech qanaqa nima qilib bo'lmaydi. Qurilish qilishda qurilish iloji yo'q. Ya'ni hujjatlarda umuman muammo yo'q hujjatlardan. Hamma yo'g'i joyida.
Do'stlar, ushbu ma'lumotimiz YouTube kanalimizda to'liq bo'lyapti. Tezda kelib, xonadon xarid qilaman deganlar mana sotuv ofisiga uchrab, to'liq ma'lumotni olib, o'zingizga kerakli 1 xonali, 2 xonali, 3 xonali xonadonlarda xarid qilishingiz mumkin. Like bosib, barcha do'stlarga, yaqinlarga, qadrdonlarga yuborib qo'yinglar. Mana o'sha sotuv ofisimiz ishlayapti. O'sha aytganimizdek, xonadonlarimiz soni rosa ham cheklangan ekan. Ulgurib qolmasangiz, boshqa joydan kelib xarid qilib xonalar tugab qolinishidan oldin tezda harakatingizni qilib qoling.